yoki biri g'alaba qozonadigan bo'lsa, ikkinchisidan oz roz bo'lsa. Bugun anchayin qiyin bo'lgan insonlar bor. Ya'ni hakamlar brigadasi. Oson bo'lmaydi bu muhit ichida. Ular uchrashuvni Paxtakor hamda Navbahor o'chillar boshlab berishi haqida. Bildingiz boya, katta boshlandi azizlar. Boshlandi. Pishemislav Banashak qanaqa stadionlarda o'ynagan? Qanaqa stadionlarda gol urgan? O'zbekiston terma jamoasi libosida o'ynayotgan paytlari ushbu futbolchi to'p olib qo'yildi. Yaqin uchrashuv boshqa kami, ikki Paxtakorchi insofli odam topiladi. Lutorov edi. Ko'rdi, vaziyat jiddiylashayotgan edi. Oxirigacha o'ynadi, vaziyatni tushundi, his qildi va uy. Pozitsiya tanlashi, o'rtalarga chiqib borishi. Lekin Max bu masalada yaxshi ishlaganini ko'rsatyapti. Ali Jonov zarba yo'llasa bo'lardi, lekin imkoniyat va bo'sh qolgan gol! Vakillari hujum tashkil etib ketishdi. Tezroq bo'lish kerak. Juda tez primmetini amalga oshirganligi uchun. Darvozabon o'z joyini tark etib xatoga yo'l qo'yyapti. Qo'l bilan o'ynadimi darvozabon? Butun stadion var kutishyapti. Xo'sh. Yo'q, qo'l bilan o'ynamagan ekan. Takror lavhada ko'rdik va juda ishonchli yugurib ketdi. Mana bu kadr ko'p narsaga oydinlik kiritish. Ko'ksi bilan o'ynadi chog'i. Legioner futbolchi bo'lsa ham Paxtakor jamoasida o'ynayotgan. Va darvozabondan save. Keyingisi. Ko'rsatib berdi. Ha, shunaqa zarba bo'lish kerak-da, qay qilishingiz uchun. Zo'r. Paxtakorda haligi rus tilida sigrimiz, ya'ni bir-birini tushunish kuchliroqligi namoyon bo'lyapti. Va! Boya millimetr Aziz Turg'unboyev baribir muhitning bosimida qoldi. Yomon o'ynamayapti. Misol uchun aniqlik borasida eng to'g'ri o'ynayotgan futbolchilardan biri pas. Qoida buzilgani yo'q. Hakam ko'rib turibdi. Yonchilik hakami pas. Voy! Bu qanaqa gol azizlar? Alijonov nima qildi hozir? Jamshid Iskandarovga. Chap oyoqda. Chap oyoqdamidi boya gol? Mana bunisi chap oyoqda dedi. Stadion muzlab qoldi azizlar. Bugungi uchrashuvdagi gollar. Mana bu yerda qoida buzilmagan edi va qarang, to'g'rilagan tepdi. Endi bu yerda bo'ynay bilan bo'lmaydi. Bu yerda Yusupov edi posbon. Pau Robertson haqiqatan. Trent Alexander Robertson kelasini qo'shib yubordim. Mayli, Jamshid Iskandarov, Del Pieromiz deb. Bu o'yinlarda aynan Fayzullayevning harakatlari boshqacha o'rin tutgan edi. Yana Fayzullayev zo'r pas va darvozabon to'pni qaytardi, ko'rdingiz-a? Yana ketyapti Fayzullayev, qoida buzildi. O'zining qanotchasidan. Sabr Xo'jayev bilan. Sabr Xo'jayev yaqin burchakni nishonga oldi-da, o'zi uzoq burchakni poylaganida qiyinroq bo'lar. Xullas, maslahat berish oson. Yana Abdumannovga to'p uzatib berilyapti. Zo'r qaytardi, Sayfiyevni ketkizib yubordi o'zidan. Qoyil, qoyil, qoyil va Davron Hoshimov. Pasmi? Pas. Kurashni aldadi, Sayfiyevni chetga chiqarib yubordi. Mana bu vaziyatda. Alijonov hal qildi bir futbolchini, keyingisini
Doston. Alijonov yana. Voy, nimalar qilib tashlayapti Alijonov va hech narsa bo'lmadi deyapti hakam. Ko'ramiz, ko'ramiz Alijonovning harakatlari. Mana bu yerda yomon qilib ketdi lekin. Hop, top unda qolib ketgani. VAR chiziqning ichidagi holat ko'tarilib o'ynayapti. Bitta xato qimmatga tushishi mumkin bunaqa payt, lekin hujumni ham amalga oshirish lozim. Zor. Azam. Quchoqlab oldi o'zi ham to'pni. Qo'lida PlayStation'ni boshqarayotgan. Qarang, takroran ko'ring. Hop. Ketdi birinchisida, keyingisida ochildi to'g'ri. Futbolchilar orasida turibdi, to'pni xotirjam to'xtatyapti, kerakli futbolchi kuzatyapti. Zarba ham to'g'ri yo'llandi. Hakamning uchtagi chalindi va kutganimizdek jangovar durang bilan tugadi o'yin. O'zi loyiq natija bo'ldi. 2ta shadavor gol guvohiga aylandik. 2 jamoa vakillariga, stadionga to'lib toshib tashrif buyurgan muxlislarga minnatdorchiligimizni izhor etamiz.